Hammaga salom bolalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Kayfiyatli chiki-chiki a'lo baholarga o'qiyapsizlarmi? Короче, bolalar, bugun birgalikda mana shu Barri politseyskiydan qochamiz. Men bitta o'zim bundan qochamasligim aniq edi, chunki professional emasman, Robloxda ham yaxshi bu zalni bilmayman uncha. Ukam yaxshi biladi, ukam bilan birgalikda qochamiz. Onlayn tarzda o'ynaymiz ukam bilan birgalikda. Ukamning ikki og'iz gapi bor ekan sizlarda. Salom do'stlar, bugun akam bilan Barridan qochamiz. Da, Barridan qochamiz onlayn tarzda. Yonimda mana ukam. Mana ukam. Sakrab Mana bu oq yozuvdagi ukam. Короче, yur ketdik. Sariq degisizmisiz? Bilmayman. Ha, sariq degi. Voy, meni ko'tarib olib ketib qolyapsan. Yur ketdik. Sakring, bitta sakring. Mana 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 men sakrayapman, mana sakrayapman. Shaytonlayapman, sakramayman. Shayton emas, man ketmayman. Короче, bolalar. Jim tur. Короче, bolalar. Bu video ikkita qismga bo'lishi ham mumkin ekan, bo'linishi, chunki juda ham uzoq ekan. Video anaqa nima desa bo'lar ekan. Bu o'yin juda ham oxiriga yetib borish uzoq vaqt talab qilinar ekan. O'shaning uchun ikkita qismga bo'linadi bu video. Aka ketmayman. Voy, tishimga narsa kirib qoldi. Shunaqa qilib Kimdir meni uryapti. ikkita qismga bo'linishi mumkin. Balki uchtaga. Nega uchtaga bo'linishiga yo'l qo'ymayman, men bilasizlar. Tez tez o'ynab tez chiqib ketaman-u, men shu stream-u. Aka Bilasizlar. meni kutib turing, qayerdan Endi bu yoqqa o'zimni kelib maqtab qoldingiz? qo'y. Aka meni kutib turing. Kutib turma. Vaqtim- Tezroq kel, tez kel. Короче, shunaqa gap. Man ketimdan yuring. Shunaqa gaplar. Man ketimdan yuring. Mana teshiga kirish kerak adashmasam. Ha, o'sha teshiga kirish kerak. Sakring. Ukam biladi. Mana yuring, yuring ketimdan yuring. Keyin ilida podpiska qilib bersanglar, aytgan gapim short stream qilaman. Chiqing, aka. Short streamda 5 soat qo'rqinchli o'yinlar, ili shunaqa narsalar. Ha, Ili o'nta yuzimni ham narsani- ko'rsataman. O'nta narsani oling. Hozir lekin short stream qila olmayman. Podpiskam 50 ta emas. Qachon qilib berasizlar 50 ta podpiska? Kutib turibman-u men, kutib turibman sizlarni. Oy. Qazimin. Eshikni ochmayapti. Ha, ochdi. Qachon qilib berasizlar podpiska? Qachon 50 ta podpiska qilib berasizlar? Short stream qilardik. Qo'rqinchli o'yinlarni o'ynab 5 soat qilib beringlar, akalar, bolalar, aka-ukalar. Aka tushirib yubordingiz. Ya meyli qilib bersanglar. Men xursand bo'lardim. Chunki o'tgan videoyimda 2 dona podpiska yedim. Hozir 7 tami, 6 tami bo'ldim bitta video orqasidan. Ukam bilan olgan videoyim orqasidan bo'lsa like kelmadi. Bilmadim. Obuna bo'lib bersanglar zo'r bo'lardi bolalar lekin. To'g'risi, men xursandman. Endi sizlarni ham xursand qilishim kerak. 7 ta podpiska qilib berdinglar. Bu yomon natija emas. Yaxshi natija, ja yomon natija emas, lekin bu past deb-a. Nima bo'lgan taqdirda ham bu past. Bu Alloh. 50 ta qilsanglar zo'r bo'lardi. 5 soat stream, ha? Mana sizni kallangiz emasmi? 5 soat. 5 soat. Yo, yo, turgan ekan. Jonli efirda short stream qo'rqinchli, arvohli o'yinlarni o'ynab. Men roziman shu shartga. 50 ta podpiska qilib berasizlar, stream bo'ladi. Short stream. Men gapimga javob. Lekin sizlar qilib bera olasizlarmi degan savol. Mana ko'rdinglar, videoni yoqdi-da. Ne podpiska bo'lmaysizlar, podpiska bo'lsanglar-chi. Prosmotr baland. Like ham shukur. Like uncha qiziq emas menga. Videolarim obuna bo'lmay ko'rasizlar-da. Balki 50 ta bo'lib qolarman qachondir. Xudo xolasa endi. Qilib berasizlar degan umiddaman, sizlardan kutaman. Короче. Asa ko'p aytaman shu короче degan so'zni. Aka, Ha. ketimdan yuryapmi? Ha, tushib ketdim. Va suyaklarim chiqib ketdi. Voy. Tek. Voy! Voy, kekirdi. Voy, kekirdi. Kekiradi. Kekirar ekan. Ha, kekiradi. Meni kutib turmaysizmi? Voy, yaramas. Yomon kekirar ekan lekin bor-ku. Manzilga yetib borib, ha, boyga yetgan sitrusni kekirdi. Sitron. Ha, sitron ichdi o'shani. Tezroq ke. Sitronni kekirdi. Bola, ukamni kutib turibman. Shu yerda o'tirib turaman. Ikki og'iz gapim ham aytolaman birato'la. O'sha aytgan gap. Ikkita qism bo'ladi. Tushib turadi. Bu ikkita qism bo'lishi aniq. Endi podpiskaga kelsak, 50 ta qilib bersangiz yaxshiroq bo'lardi. Men gap bitta gapiraman. 5 soat, ровно 5 soat stream bo'ladi. Short stream, jonli efir, basharamma ham ko'rinadi. O'sha jonli efirda, короче, stream bo'ladi. Streamda qo'rqinchli Granny, Mrenny shunaqa narsalardan o'ynaymiz. Yuring. 50 ta podpiska qilib beringlar, iltimos. Bitta podpiska bilan kamayib qolmaysizlar-yu. Shunchalik ko'tarilishimga yordam beringlar. Mana bir ko'tarilik. To'g'ri, hali kichkinaman, ko'tarilishga haqqim bor-u. Ko'tarib berasizlar degan umiddaman, sizlarga ishonaman bolalar. Sizlardan ko'p narsa so'ramayapman, podpiskani o'zi bo'ldi. Aka qochib turing. Mana shunaqa qiladim. Vo, topganimni qara. Sizlarga ishonaman bolalar, 50 ta podpiska qilib beringlar. Mani ham kutib turing aka. Chunki o'tgan videoyimda men xursandman, o'tgan videoyimda Qayerga ketib qoldi? 2 ta podpiskadan 6 ta podpiska bo'ldi. Bu lekin qilayotgan kontentimga arziydigan darajada emasdi. To'g'risi, ko'proq bersanglar podpiskani yaxshiroq bo'lardi. Aka qotib qoldingiz bu yoqda. Aka meni yonimda qotib. Nima qilaman? Yonimda qotib qoldi. U men emasman u. U boshqa. Men tepadaman. Nima ko'rindi menga? Yo'q. Men ismli boshqa odamlar ham bor. Vallahi sizlarga ishonaman. 50 ta podpiska qilib berasizlar. Birinchi xudo xolasa 10 ta bo'laylik. 10 tadan keyin 20 ta, shunaqa qilib 50 ta bo'lsa, keyin short stream bo'ladi. Men gapimga javob beraman. Aka keyingi videoda nima o'ynaymiz? Bu. Keyingi videoda yana ukam bilan o'ynaymiz. Stumble Guys o'ynaymiz keyingi videoda. To'g'ri aytding. Yaxshi aytib qo'ying. Keyingi videoda Stumble Guys o'ynaymiz. Obuna bo'lib qo'ysanglar, mana shunaqa kontentlardan qolib ketmaysizlar. Ketdik aka, yuring. Nima qilay? Yuring, mana men qizil anaqalarni burab chiqishingiz kerak. O'zim ham shunaqa deb o'yladim, to'g'ri ekan. Mana buni qilasiz. Malades chiqadi. Voy, malades chiqadi. Malades. Malades. Voy, bu yo'lda to'p. Qanisiz aka? Boyagi joy-ku bu. Boyagi joyga. Mana bittigini buring. Oppa. Mashinada buring, mana buni buring. Bolalar, sizlarga ishonaman. 50 ta qilib berasizlar. 13% Sizdan kutsa bo'ladi, xudo xolasa. Mana ko'rasizlar, shunda podpiska bo'lib chiqib ketinglar, mana. Mana keyingi videolarimni ham ko'ringlar. Shunda podpiska bo'linglar, bo'ldi. Qiyin narsa emas u. Keyingi videoda Stumble Guys o'ynaymiz. Birinchi bu videoning ikkinchi qismini chiqazamiz. Varri, varri. Menda varri chiqdi aka. Ha, yaxshi. I bayrog'i g'alatiroq bayroq ekan, rangi. Jumashi qildik. Vallahi уже 9 minut bo'pti video. Ikkinchi qism bu videoni o'chiraman. Ikkinchi qism chiqadi. Bo'p, yo'q hali. 10 minut bo'lmadi, 9 minut bo'lyapti endi. 8 minutda qoldi. Voy, tez yurishim. Ayniqsa mana shu boshqa qiyin joyi. Bu yoq qiyinligini bilaman. Chunki o'tgan safar o'ynab turgan paytim ko'rdim-ku. Rosa o'tolmadim mana shu yoqda. Vuy, tushib ketdim. Mani ham kusib turing aka. Va, men o'tdim. Mana ukangizman, mani kusib turing. Bo'ldi, ukamsan. Bo'ldi, mana shu yoqqa keldim. Короче, bolalar, video 9,5 minut bo'libdi. O'sha videoni o'chiraman. Ikkinchi qism xuddi shu yoqda boshlanadi. Xuddi shu yoqda eslab qolinglar. Boshlanadi. Shunda profilim kirsanglar, mana shu videoning tepasida ikkinchi qism turgan bo'ladi. Hammalarga chao. Endi kelaman aka. Bo'ldi, kela qol. Hammalarga chao bolalar.